Бойкаdan zo'rg'a qutuluvdi. Kimdir endi Van Damga o'xshaysan deb aytdi shekilli. Bo'pti, bu sharmanda qilyapti, ko'chada bo'lamanmi? Ain't nobody standing in my way. Aka, bizga janjal kerak emas, aka. Doim kaltaymiz o'zi. Yur, yur, ketamiz. To'xta, to'xta, aralashmay tur. Nima qilyapsan? Ko'zim ko'rmay qoldi. Oddiy suv sepdi xolos, Qodir, uni киношный narsalar qilmagin bu yerda hozir. Yana kaltaymiz, Qodir. Nima qilyapsan? O, Van Dam, bu yoqda yurgansan. Aytdim, aytdim. Yana kaltaymiz desam, yo'q deydi. Kim aytgan bunga Van Damga o'xshaysan deb? Qodir, o'ylab ko'r, hozir biror joying sinib qoladi. Van Dam ikkita KAMAZ ustida shpagat ochganmi? Men ham ochaman. Hayda mashinani. Bilganingni qil. Haydanglar. Ey, kengayapti. Qodir, qish kelyapti. Ustingga kiyib olgin, Van Damga o'xshamaysan baribir. Men sizlarga Van Damligimni isbotlab beraman. Qaramonni uraman hozir. Tinch turaylik, Qodir kerak. Bu yana ko'zini baylayapti. Bu nimadir ishkal qiladi hozir bu. Qodir kerak emas deyapman. Qodir, menga qara, Qodir. Yana janjal bo'lar ekanda. Aka, bexosdan urdi, aka. Berakisan? Beraki. Brat, u Van Dam deb o'ylaydi o'zini. Qanaqa tushuntiraman endi bu bolaga men? Pastda ishkalda yuraman shu bola. Zarurmikin? Zo'rg'a qochibdi nima? Keldimi? Ammo yomon yugurding. Usain Boltmisan? Usain Boltga o'xshayman. Ha, yomon tez qochding. Usain Bolt qanaqa kiyimda yurardi? Bang.